Avatsız ay birer kitap mı okumay, haftalab birer qitim bir 10 minutlik bedenchini qilib mı koymay, get uxlab qo'saq to'yg'izib, do'yin shuval qilib yurgan bo'lsangiz, men dimsammi kunlaringiz nihoyat ma'nisiz. Birer qiziqishingiz mi yo'q? Bir hayat nişanınız mı yok tirishmayotgan? Bundaq bo'lsa, esingiz bo'lsin, turmushingiz hargiz yaxshilanmaydi. Kündün kunga nacharlashib ketdiki, yaxshilanish bo'lmaydi. Ham xiyol qilmang. Hayotınız, turmushingiz kündün kunga ma'nisizlashidi. Adolatsizlashidi. Siz bilan qarshilashidi. Osmondan pul yoqqan taqdirda sizdan agib yutib ketadi. Sizning yanchig'ingizga tushmaydi. Shuning uchun kunda bir 10 minut vaqt chiqarib bo'lsa, kitap varaqlab qo'ying. Oqumsunuz bu. Yüz yaxshi, ba'zi arzon kitoblarni topolmagan bo'lsangiz, meni qo'shib oling, sizga tavsiya qilaman. Kunda 5 minut bo'lsin kelqin deb 5 ni ya beg'irlab 10 ni qo'saqatlasangiz mayli. Yen kayfiyatim yaxshi bo'lsin, xo'shal o'taysiz, kunda ozida 5 odamni maqtab turing. Mesela pinuvchilardir meni maqtanga, nima shu kunda bekadimka 5 odamni maqtayman. Unda siz bir 5 odamni maqtashgan petlanmasangiz, siz haqni maqtamsangiz, haq sizni maqtami. Unda maqtash qilmasangiz, kunda 10 odamni og'zingizni buzib satgapni qillab yiqing. Keşke uyunuzdaki sak kitalam dikensiz, kitabam dikensiz, vaxtida baralam dikensiz. Bu adamni tillab qo'yib satgaplar uyimga vaxtida baranmaydi qarşısı 15 adamni ben maqtsam qandaq bo'lar. Yana vaxtida baranmaysiz. Nimishqa 15 adamni maqtsangiz navoda keşke sizin yeman qilgandan biri hech chiqib qoldi. Shuning bilan yana uyga vaxtida baranmay qolsiz. Cho'qim bir hayat nishoningiz bo'lsin. Bundan burun bo'lmasa, bundan keyin cho'qim bir hayat nishoningiz bo'lsin. 5 yil ichida men tirishib bundaq uy olmayman. 3 yıl için tirishib monondak mashina olma. Yana 5 yil için tirishib igillik tiklab monondak holatga yetma. Yoki xizmatini yaxshi ishlab ko'jang jurim bilma. Degandek, ya'ni hozir siz mayliq jalangan bir kemining rolini tutib turibsiz. Sizning bu biror nishoningiz bo'lmasa, japatat oydol vaganlarni shu bir dengizdan chiqolmaysiz, biroq borolmaysiz. Shuning uchun nishon intayin muhim. Nishonni belgilashning eng yaxshi usuli orbital qonuni. Orbital qonuni asosida daha yaxshi topalaysiz. Tushunamizlarmi shuni? Bundaqda yana qing'ib yozsaq bo'ladimi bu gaplarning to'q foydasi yo'q deb.